197 savolga qaraymiz. Bizda CO va SO2 bor. Massa nisbati uglerod va kislorodniki 1 ga 2. Masalan, shartda son berilmaganligi uchun o'zimdan ikkalasini tarkibida jam 12 gram uglerod bor deb olaman. 12 gram uglerod bo'lsa, kislorod 2 nisbat. 1 uglerod bo'lsa, 2 kislorod bo'lsa, 12 bo'lsa, kislorod 2 marta ko'p. Demak, 24 gram kislorod bor. Gazlarning moli berilmagan, shu uchun bunisini x mol olaman, bunisini y mol olaman. 12 gram uglerod degani bu necha mol bo'ladi? Molga o'tib yozaylik. 12 gram uglerod bu 1 mol bo'ladi. Demak, uglerod 1 mol. Kislorodning 24 gramini topish uchun 24 ni 16 ga bo'lishimiz kerak. 1,5 chiqadi. Atomining molini topamiz. Demak, kislorod 1,5 mol. Ana endi ikkita aralashma, shu gazlar aralashmasi tarkibida ikkita gazning uglerodlarini qo'shsam 1 mol bo'lishi kerak, kislorodlarni qo'shsam 1,5 mol bo'lishi kerak. Shuni hisoblaymiz. Uglerod birinchisida x mol tarkibida x mol uglerod bor, y molning tarkibida y mol. X plus y teng 1. Kislorodlar x plus 2y. X plus 2y teng 1,5. Ayrı yuborsam 2y'den y'yi ayıraman y, 1,5'dan 1'ni ayırsam 0,5. X ham 0,5 bo'lar ekan. Bizda da demak, hajmi mollari yarım mol, yarım mol ekan. Demak, javob B javob 50% ga 50% desak xato bo'ladi, chunki bizdan massa solishni so'ragan. Demak, massa solishni topishimiz uchun bizga nima kerak? Har doim massa kerak. 0,5 ni 28 ko'paytiramiz, qo'shamiz 0,5 ko'paytirilgan 44. Massalar kelib chiqadi. Bu 22, bu 14. 22 14 qo'shsam jami 36 gram. 36 gram gazlar aralashmasi 100%. Uning tarkibida 14 gram SO bor. Bu nechi foiz? 22 gram SO2 bor. Bu nechi foiz? Topib olaman. 14 ni ko'paytiraman 100 ga. Bo'laman 36 ga. 38 u 88 ketgan 39 bo'lsak bo'ladi. Bu 39% bo'lsa, 100% dan 39 ayirib qo'ysam bu kelib chiqadi. 61% bo'ladi. Demak, 39 61% to'g'ri javob C javob bo'ladi. Agar mana buni 50% 50% deb qo'ysanglar, mana bunga qarab sizlar mol ulushini topgan bo'lasiz. Mas'ul ulushi massalar bilan topiladi. Javob C.